birgalikda kuyladik, birgalikda shoyon bo'ldik, birgalikda hamnishin bo'lib hayot kechirdik. Afsus edi akam yonimda yo'q, lekin ko'pchilik aytsak kerak hozir Isroilga vahobim ashula bersa kerak, kuyla bersa kerak. Lekin afsus men aytolmayman ashula. Akam vafotlar keyin kuylashga shuncha harakat qildim, lekin qalbim yo'l qo'ymadi. Aziz o'quvchi, men Xudo xolasa sizlarga so'z beraman. Keyingi uchrashuvimizda Xudo xolasa ajoyib shogirdlarimiz bor. Maqom ansamblida bor. Ahmadjonda deydik, Iroda Hamidova deydik. Xolasa sizlar ko'p shogirdlarimiz. Mana Abdulhoshim Ismoil deb maqom ansambl rahbari biz birga xizmat qilib aka-uka bo'lganmiz. Xudo xolasa nasib qilsa shu insonlarni, buyuklarni, ulug' san'atkorlarni birga olib kelib sizlar bilan tanishtirib, shu yerda o'zlarini san'atini sizlarga namoyish qiladi degan bir umidni bildirib qolaman. Yana bir bor men fursatdan foydalanib shu maktab ma'muriyatiga shaxsan sizlar ustozlarga bildirib, mana Barnoxon Mirvaliyevnaga o'zimni tashakkurimni bildiramanki, demak, sizlarni olaylarda ukalar, singillar hali zo'r san'atkorlar chiqdi. Yaxshi shoirlar bor, yaxshi shoirlar bor ekan. Ko'p adiga mana shu tadbirlarda, respublikan tadbirlarda yaxshi o'rinlarni, nufuzli o'rinlarga ega bo'lgan